Faqat 3 kun, 22 dan 24 maygacha Xiaomi Store'da Qurbon hayit uchun 006 aksiyasi. Iman hamkorligida 6 oyga foizsiz va boshlang'ich to'lovsiz muddatli to'lov. Barcha filiallarimizda. Mana sizga bozorda yo'q taklif: Redmi Note 15 6 ga 128 GB. Naqd narxi 2 790 ming so'm yoki xuddi shu summani 6 oyga bo'lab to'lasangiz, 465 ming so'mdan chiqadi. Borib любой joyingiz bilan solishtirib ko'ring. Aqlli 6,5 litrli aerogrill naqd 1 580 ming so'm yoki oyiga 263 350 so'mdan va bundan ham arzonroq versiyalar bor. Havo tozalagichlar ham aksiyada. Air Purifier Thor Lite 43 kvadrat metrgacha naqd 2 095 ming so'm yoki oyiga 349 ming so'mdan. Kichik va katta xonalar uchun boshqa modellari ham bor. Namlagichlar ham aksiyada. Humidifier 2 Lite 545 ming so'm yoki oyiga 90 850 so'mdan. Smart Band 10 645 ming so'mdan yoki oyiga 107 500 so'mdan. Uy kameralar ham aksiyada. Smart kamera C201 365 ming so'm yoki oyiga 60 850 so'mdan. 2K, 4K katta assortiment. Choynaklar, powerbanklar, quloqchinlar, tarozlar va yana yuzlab texnika aksiyada. Barchasi rasmiy Xiaomi mahsulotlari. Qo'ng'iroq qiling, onlayn rasmiylashtirib beramiz yoki do'konlarimizga kelib, hammasini jonli ko'ring. O'zbekistondagi yagona rasmiy Xiaomi Store sizni kutmoqda.